Endi men buni bu bitta men bu left sidebarimiz bor. Buni ham qo'shib olaylik. Left sidey. Demek sidebar degen bitti layout açı oldum. Hoş div ya h3 hemen de left yazıp koy. Demek app menüde çakıramız bunu şimdi. Mana bunu ham chaqirdik. Endi buni ham qo'shib qo'yamiz. Mana ko'rib turganlaringdek, bu qismini ham chaqirib oldik. Endi de ko'rib olamiz. Mana left deganimiz ham chiqdi. Xo'sh, endi biz birinchi bo'lib mana bu header'ımızda mana bu dizaynga olib kelishimiz kerak. Demek bizde left'te demek bizde iki ta kısmı var. İki ta yani iki ta div deydigan bo'lsak iki ta kısım var. Bittasi de menüler ro'yxati, bittasi de mana bu search kısmı var. Demek header'de bo'lib olamiz iki ta div'ga. Demek bunisi search, bunisi menu. Xo'sh, endi umumiy divni balandligi qanchadir qismi balandligi bor. O'sha balandlikni biz berib qo'yamiz. Demek bitta class beray. Class berib turib, misol uchun main header deya, associate header deya. Main header dedim. Endi mana shunga mana bu yerda stil beraman. Mana o'tgan galgi darslarimda ham ko'rsatgandim. Demak, mana bunga height beraman. Height'imga misol uchun 60 piksel beraman. 60 piksel beraman va bilib turishim uchun qaysi qismda bo'lganligini bilish uchun border deb bitta chegara beraman. Border demek bir piksel bo'lsin, solid bo'lsin ve black bo'lsin deylik. Mana ko'rib turganlaringdek ajratib oldik. Mana demek mana bu qismda bo'lib oldik. Xo'sh. Endi bitta ko'rib olamiz. Mana bu yerdan ham kodimizni ko'rsak bo'ladi. Mana divimiz bor ekan. Demek app'da demek qanaqadir bitta tepada joy qoldirib beryapti. Mana app'da mana bu margin top deganimiz bor ekan. Mana margin top tolsak tepaga chiqadi. Xo'sh, margin top qayerda? App UID pastda bor ekan. Mana margin top degan kodimiz bor. Shuni olib tashlaymiz. Mana ko'rib turganlaringdek bu search menu tepaga chiqdi. Demek bizda bu bunga nisbatan sal kattaroq yana bir header'imizga misol header'imizni 100 qilar ekanmiz. Mana 100 piksel qildik. Mana biz aytgandek taxminiy razmerimiz kelib chiqdi. Xo'sh, endi ikkinchi divni bo'lamiz. Birinchi divimizni asosiy divni qo'ydik. Endi bunga ham tek class beraylik. Demek
class veramiz. Demek search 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 header dedik. Bunisi search header bo'ladi. Bunisi esa menu header bo'lsin. Xo'sh, endi bunga stil veramiz. Demek search search ga beramiz. Xo'sh. Demak, buni ham taxmin taqribiy 2 ga bo'lib olaylik, ya'ni konkretni ko'rishimiz uchun men buni 60 deyman. Demak, xuddi mana shuni kopya qilaman-da. Demak, mana bu searchimiz main deymiz. Demak, mana bunisi o'z-o'zidan 40 qoldi. Xo'sh, endi mana ko'ramiz. Demak, searchimizga demak, mana buni yana kattalashtirar ekanmiz, ilojimiz yo'q. 150 qildim. Buni 80 qilaman-da. 90 qilaman-da, buni 60 qilaman. Mana chiqdi. Endi men bu borderlarni olib tashlayman-da. Demek, mana bunga rang beraman, background color beraman. Background color. Mana bu colorni beramiz. Demek, mana bu rangda ekan. Shu rangni berib beraman, background color. Demek, bu searchga tushib qoldi, uzr. Mana ko'rib turganlaringdek, mana bu ko'rinishga keldi. Sal kattaroq bo'lib ketibdi. Konkretni ko'rib olaylik. Xo'sh, bunda table qilib chizishgan ekan. Bizga bu kerak emas. Demek biz o'zimiz beraveramiz mana buni. 130 beraveramiz. Demek o'z-o'zidan 20 ga kamaydi. 70. Mana bunisi 40 bo'ladi. Xo'sh, mana. Xo'sh, mana ko'rib turganlaringdek, birinchi menyuda mana bu rangini qo'yib chiqdik.